Assalomu alaykum. Yurtimizda qadimiy va navqiron shaharlar ko'p. Samarqand va Buxoroning ajoyibotlari, Xivadagi ichanqala mo'jizalari shular jumlasidandir. Shu bilan birgalikda Toshkent shahri ham undan qolishmasligi to'g'risida keyingi ko'rsatuvlarimiz orqali bilib oldik. Bugun esa Toshkentdagi 12 darvoza haqida to'xtalish niyatidamiz. Toshkent Sharq va G'arb mamlakatlari bilan savdo-sotiq yo'lida joylashgani tufayli bu yerga karvonlar kelib ketib turgan. Shu sabab Toshkentning dunyoning turli burchaklari bilan tutashtiruvchi yo'llar bilan bog'lanishi ta'minlangan. Shu bilan birga shahar o'z davrida mudofaa devorlari bilan o'ralgan. Boshida Toshkent ma'lum bir reja asosida qurilmagan bo'lsa-da, bozor va aholi yashaydigan joylardan boshlangan guzar kengayib, shaharga aylanib kattalashib borgan. Devorlar surilib, qaytadan mustahkamlanib, darvozalar qo'yilgan. Darvozalarning nomi ham yillar davomida o'zgarib borgan. Juda qadimiy shahar bo'lgan Toshkentimiz to'rdaqaga bo'lingan. Har bir dahada üçtadan darvozasi bo'lgan. Beshog'och dahasida mana Beshog'och, Komalon, Samarqand darvozasi bo'lgan. Bu Beshog'och dahasida. Kukcha dahasida Kukcha, Chig'atoy, Sobon degan darvoza bo'lgan. Sebzor dahasida Qorasaroy, Taxtapul va Labzak degan darvoza bo'lgan. Shahamtov tumanida Qashqar, Qo'qon va Qo'ymas degan darvoza bo'lgan. 12 darvoza 12 12 oy 12 nechal yili 12 shuning o'sha 12 darvoza. Eng birinchi narsa nima? Insonga. Insonga e'tibor berilgan. Insonning xavfsizligi, tinchligi har tomondan o'ylangan. Masalan, o'sha shahar hukmdori ham, qishloq oqsoqoli ham birinchi navbatda nima? Onalarning tinchligini, bolalarning tinchligini. Mana shu sekin-sekin ko'ramizki, as-sekin insonlar ko'payib birta joyda bir manzilni tutib. Manzil tutganda ham o'sha ser suv joy tutilgan, to'g'ri unumdor joy tutilgan. Shu jumladan Toshkent ham nima ser suv, to'g'ri unumdor, havo toza joy bo'lgan. Mana shu yerda sekin-sekin olam bor, uylar paydo bo'ldi, keyin deylik, katta u shaharga aylandi, kentga aylandi. Va tabiiyki, u paytlarda mana bunaqa katta shaharlarni yaxshi sharoitda ta'minlash birinchi o'rinda turgan. Shu bo'yicha bu mudofa uchun ham shaharlarga sekin-sekin qala devorlar qurish va devorlarda albatta o'sha har bir yo'nalish bo'yicha darvozalar belgilash joriy qilindi. Agar shu tarixga qaraydiysak, temir yo'llar tarixi davriga qaraylik. Toshkentda manbalar aytiladiki, 12 darvoza bo'lgan deyiladi. Va bilamizki, mana o'sha hozir Toshkentda 12 ta oltin kalati bekor qilinmagan bular hammasi. Har bitta darvozaga nomlarni bilamiz endi. Hammas darvozalar nomlari bor. Beshog'och deylik darvozasi, Samarqand darvozasi, hamma yo'nalish bo'yicha ketgan Qorasaroy darvoza va 12 ta darvoza nom keltiriladi. Hamma darvozadan tashqarisida Karvonsaroy bilan qabriston bo'lgan. Sababi yovuz niyatdan kelgan odamlar, "Mana kim ko'milgan? Palonchi, pistonchi, voy" shunaqa allomon yotgan joy bor ekan yurtlar-ku, biz nega yomon niyatdan kelishimiz kerak deb yomon niyatni yo'qotib xayrli niyatdan kelisharkan shaharga kirishar ekan. Bu bir o'ziga o'xshagan bir dars saboq ekan. Kelayotganlar uchun yomon yovuzlik kishilar uchun saboq ekan. Demak, bir kun hamma shu kelar ekan. To'polon janjal nima kerak bor ekan degan ma'noda qilinadi. Va Samarqand shahardan keladiganni Samarqand darvozasi deb yozilgan. Qo'qondan keladiganlarga Qo'qon darvozasi. Keyin bu yerda Oqqo'rg'ondagilarda Labzak darvozasi ham, Qashqar mahallasi Qashqardan keladigan joy bu. Ikki qo'ymas degan darvoza ilgari tuproq qo'rg'ondagilarda. O'tgan odamlar qo'yilgan emas hech kim. Bu deganda omborxona bo'lgan, kazarmada bo'lgan, shuni o'ta hech kim qo'yilmagan uchun qo'ymas darvoza deb nom olingan. Tarixi shunaqa. Shahardagi o'sha vaqtdagi qabristonlar chegarani aniqlashda asos bo'la oladi. Masalan, hozirgi kunda shahar markazida hisoblanadigan Shayxontohur ziyoratgohi va qabristoni o'sha paytda, ya'ni o'rta asrlarda Toshkentning sharqiy darvozasi tashqarisida bo'lgan. Arxeologik tekshiruvlar natijasidan aniqlanishicha, bu joylarda bog'roqlar bo'lganini ko'rsatadi. Hozirgi Paxtakor stadioni va xalq tilida panorama, ya'ni Alisher Navoiy san'at saroyi o'rnida 10-11 asrlarda qishloq deb ataladigan aholi yashaydigan hudud bo'lgan.
16 asrning 2 yarmida Qoryog'di nomli mahalla tashkil qilinib, shahar hududiga kirganligi to'g'risida ma'lumotlar bor. 19 asrning o'rtalarida Qo'qon xonligi davriga kelib, xonning Toshkentdagi noyibi Beklarbegi tomonidan Toshkentning devorlari va darvozalari ta'mirlanadi. O'sha paytda yangi qo'shimcha devorlar qurilib, yangi darvozalar ham o'rnatiladi. Darvozalar shomdan keyin albatta yopilgan. Darvoza yopilgandan keyin kelgan mehmonlar ko'chaga qolib ketadi-ku tashqariga, darvozadan tashqariga tomon qolib ketadi yoki kelgan bola bor, ona bor, boshqa bor, sayyohlar bor, olimlar bor, savdogarlar bor. O'sha har bir darvozaning yonida albatta mehmonxonalar, ovqatlanish joylari, savdo shoxobchalari, karvonsaroylar albatta hamma sharoit yaratilgan, hammomlar hatto. Choraysiz boshlovchi turgan. Boshlovchi qiynalgani uchun tashqaridan kirish qiyin bo'lganligini o'zida sinab ko'rgandan keyin hamma darvozalarning devorlarini buzdirib shaharni ochiq qoldirgan. Keyin darvozalar buzilib ketgan va o'rdani buyog'ichida yangi shahar qurilgan. Mana shu hozir buyog'da o'rdandan buyog'iga bo'lgan hamma hududlar o'zgartirilmadimi hozir? Yashnobod. O'sha tuman. Qurilgan. Orada çekere bakan, ilk şakar, yeni şakar deyip nam şundan koyan. Orada ilk şakar değilmez, çarşı değilmez. İlk şakar da kimden değerli bulamaz. Bir de çarşı da bakan, yazık et kiler çatır, sokuncu mayı diken çatır bulardı. Ama kimden görüşke, gördü ki kadardık. Şakar diye. Şakar diye, bize gördürdü diye, ham hiç kimse şakar diyemez. Ama gördü, gördü deyip oraya gelmez. Gördü ki paramız, yürümekle bulardı, kota kota, kakanlarla bulardı, bankla bulardı. Nakil kötü kötü Rus nakillerinin boylarını uzunu korkanası bulardı. 200'den altı korkana kırılgan. Çünkü hazır ki eski taşımı dediğimiz, o eski taşımı kadet tayirli edigen, suvarı üzülüşü dediğimiz ki, haybe tayirli edigen, kötü bir bilim yurtu bakan. Kadetler bilim yurtu dedikleri. Kaması sonrası başlangıçtan ki kırılgan kışla. Kışla öyle, Nikolay kışla iledi. Kaması şu yakışı işlengen. Yaşpisler geçtiler kılınken bakan. Ben hayran kalemem. Ata babalarının mimarçılığı. Taşkın devarlarının kuruluşunu bir organı gördüm de. Şu derecede bilim bilen kuruluşken ki. Hayran kalemem. Pay devarını müstahkem buluşu için güde katta pomeşlerden faydalanıyor. Çıkıp barış geometrik figüranı. Bu matematik hesablanıyor. Sakı tapı kılınıyor. Ki üstüde elbette adamla yürüdüken, müdafaka daş veredigen. Qilib yasalgan devorlar, devor o'tadigan joylarda hammasi bir xil to'g'ri kelmasligi mumkin. Bir joy botqoq joyga to'g'ri keladi, suv joyga to'g'ri keladi, yeri bo'sh joyga to'g'ri keladi, yeri sho'r joyga to'g'ri keladi. O'tadigan paytda juda ham hisobga olingan ekan. Suvni quritib, qamishdan foydalangan ko'p poydevor tagida. Chunki qamishdan foydalanganda u sho'rni o'tkazmaydi. Qala devorlarni qarang, sho'r o'tmaydi. O'sha sho'rligini ham ushlab turish uchun tabiiy Xomashyolardan foydalangan, bu tomonlari bor. Keyin paxta devordan foydalangan. Loyni pishirish texnologiyasi bo'lgan. Mudofa devorlarini qurishda maxsus guruhlar ishlagan, ustalar. Va ular ilmiy tomonidan shakllantirilgan. Devorlarni qurish bu katta ilm. Darvozalarni o'rganayotganmiz, maydalab bo'laklarni puxtalik bilan o'rgansak, bugungi yoshlarga, ilmiy ish qilayotganlarga, xalqimizga juda katta bir tarixiy ma'lumotlar beramiz. Mana bizning vazifamiz shu. Endi darvozalar nomi va joylashuv o'rni xususida to'xtaladigan bo'lsak, bular Labzak, Taxtapul, Chig'atoy, Samarqand, Ko'kcha, Qorasaroy, Sag'bon, Kamollon, Beshyog'och, Qo'ymas, Qo'qon, Qashqar darvozalari bo'lgan. Ularning joylashuv o'rni esa ma'lum bir ketma-ketlikni tashkil etgan. Beshyog'och darvozasi Qo'ymas va Kamollon darvozalari oralig'ida joylashgan. Kamollon darvozasi esa Beshyog'och va Samarqand darvozalari orasida. Samarqand darvozasi esa Kamollon va Ko'kcha darvozalari oralig'ida. Qo'qon darvozasi Qashqar va Qo'ymas darvozalari oralig'ida. Qo'ymas darvozasi esa Qo'qon va Beshyog'och darvozalari oralig'ida joylashgan. Shu tariqa shaharni gir aylantirib qal'a shaklida o'rab olingan. Bu 1865-yilgacha davom etgan. Samarqandda ham darvoza bor, Toshkent darvozasi. Toshkentdagi darvozaga bu Toshkent darvozasi degan. Biz Samarqand darvozasi deymiz. Shunaqa. Shu nomga qo'yilgan. Bu darvozalarning ko'rinishi qanaqa bo'lgan? Taxminan bir 5 metr, 6 metr atrofida darvozaning eni. Balandligi bir 7-8 metrdan kam emas. Lekin karvonda tuyalar kelishganda bemalol sig'adigan bu katta bo'lgan. Bu yog'i
5 metre bo'lsa, bu yerga kamida 7 metre, 8 metre bo'ladi. Doim o'ta nazoratchi bo'lgan. U karvonsaroyning tepasida yopiq bo'lgan, u tepasida pushka turgan. To'pla turgan. Yo'q kelsa, otish uchun mo'jizali har bir darvozaning tepasida tomida tepasida o'q turgan, qayta rasmda bor. Qovatda zambarayning o'qlari qilingan tepalik bo'y qo'yilgan bo'lgan, zambarakka solib qovatga o'q tushgan. Nazorat punkti. Ko'p darvozalar orasida araba yuradigan yo'l bo'lgan. Qo'qon araba o'sha o'q dorilarni tashib yurgan joy bo'lgan. Devor qalin bo'lgan, 3 metrdan kam bo'lgan emas. Qalinligi. Tepasi 3 metr, pasi 5 metrcha bo'lgan. Balandligi 8 metr. Nimadan toshdan qilingan? Yo'q, paxsa. Paxsadan qilingan, pishirilgan loydan qilingan. U paxsani biz bo'lmaydi. Nihoyatda musulkan bo'ladi. Sopolga o'xshagan bo'ladi. Nihoyatda paxtaga qattiq. Aman bir hozir saqlanib qolgan faqat Buxoroda, keyin Xivada, balki o'shanga o'xshab ketadi. Xuddi Xivaga o'xshaganda, Xivadagi bor, Ishanqala. Ishanqala devorida Xivaga o'xshagan devor bo'lgan. Shahar qala devorining uzunligi 18 km, 200 metr bo'lgan ekan. Kichkinagina joy bo'lgan. Hozir o'sha davrdagi Toshkent bilan Toshkent hozir 100 barobar katta bo'lib ketdi. 100 barobar. Chor Rossiyasi boshlagan paytda Toshkent aholisi 65 mingta bo'lgan ekan. 65 mingta. Hozir 5 million, 6 million odam bo'lsa kerak u. Chetdan kelgan. Xo'p, bu darvozasini o'zi nimadan tayyorlangan? Yog'och qanaqa? Uni metalli qanaqa? Uni qulfi qanaqa? Qarang. Bizda shunday bo'lganki, hatto shu qalin ikkita halqa turadi-ku. Mana misol uchun shu halqalarga ham e'tibor berilgan. Bitta halqasi kattaroq, bittasi boshchiroq bo'lgan. Mana o'ylarda ham shunday bo'lganki, bitta halqani, mun halqasini agar tovush bersa, demak erkak kishi kelibdi deb bilishgan. Va bunisini agar chalsa, ha, bu demak ayol kishi yo qiz bola kelibdi. Shunga ham e'tibor berishgan. Va Toshkent darvozalarini o'shani loyihasini o'zi, agar mana o'rganib ko'rdimmi? Hatto bitta yog'ochini o'zi bir 10-20 yillab suvga botirilib qo'yilgan. Ya'ni yorilib ketmasin, mustahkam bo'lsin, shu tomoniga e'tibor berilgan. Yoki po'latlarni, yonida po'latlar qilinganki, yoki gulmex deydi, gulmex qoqilimni mahkamlanganki. Endi dushman kelganda yoki u zarbaga dosh berish kerak bu. Darvozasini o'zi. Hatto shu o'sha belvog'i bor-ku. Polat belvog'i bo'lgan. Polat belvog'ini tayyorlash uchun bir necha marta polat yeritilib, qaytadan ishlov berilib, mustahkamlangan. Shu darajada mustahkam bo'lgan. Bo'lmasa sinib ketadi bir zarbada. Shunga ham e'tibor berishgan. Keyin bezaklari oldindan loyihalashtirilgan. Oldindan o'ylangan. Ana shu bezaklarda Qur'on suralaridan tushirilgan, hadislardan yozilgan. Bu demak bitta darvozani tayyorlash uchun ham juda katta vaqt sarflandi. Bilasizmi nima? Darvozalar og'ir-ku. Uni ko'tarish posangilari o'ylangan shu og'irligi qana qilinadi. Oshmashi bo'lmagan o'sha paytda, endi oshmashlik qo'yilmagan. Tepaga pastga shunday qilingan, teshib qo'yilganda o'shalar ushlab turishi ta'minlangan shuni. Ya'ni yiqilib ketmasligi hisobga olingan, shamolga ta'sir hisobga olingan, zarbaga ta'sir hisobga olingan. Qarang. Darvoza go'zal bo'lish kerak. Pishiq bo'lish kerak. Va odamlar shu darvozani o'zini ko'rganda ham bir shaharga kelayotgan paytda bahri dili ochilish kerak. Bir hayrat bo'lish kerak. Darvozalar archa va qayrag'och daraxtlarining yog'ochidan yasalgan. Chet va tepa qismlariga temirdan bezaklar ko'rinishida mustahkamlanib, eshik zulfini naqshlar chizib, guldor ko'rinishlarda qilingan. Darvoza tepasi temir panjaralar bilan o'ralgan. Juda baquvvat, salobatli va katta bo'lgani uchun bir necha hunarmandlar tomonidan uzoq vaqt davomida yasab bitkazilgan. Shahar boshlig'i kechqurun yopilishini belgilab bergan, ertalab ochilishini o'shaning ruxsati bilan ochilgan, yopilgan. Mana shuni qonun qoidalari bo'lgan. Va agar shunday bo'lganki, kechasi mazolchin obro'li mehmon keladigan bo'lsa, albatta hokim yetkazilib ochib qabul qilingan. Qabul qilinganda ham har bitta
kişini, her bitta mehmonini qabul qilishni ham o'zini ananasi bo'lgan. Ya'ni agar mavoda biron shaharning hokimi yoki biron mamlakat hukmdori keladigan bo'lsa, bir necha kun oldin tayyorgarlik ko'rib, shu karnay-shirinaylar bilan, ya'ni karnay-shirinaylarni ham o'shani chaladigan kuylarni ham o'zi belgilangan kuylar bo'lgan. Bu ham palaparchik bo'lmagan. Ana shu mana o'tayotgan paytda mana u chalinadi, mana o'tgandan keyin mana u chalinadi. Bu tomonlarga ham to'g'ri berilgan. Keyin yana bir tomoni va eng muhim tomoni darvozalarni atrofini ozodagarchiligiga juda ham katta e'tibor berilgan. Maxsus jorbkashlar bo'lgan, ya'ni supuruvchilar, tozalovchilar bo'lgan. O'shalar doimiy ravishda mana shu ozodagarchiligiga e'tibor berib turishgan. Albatta bu joyda sartaroshlar, tabiblar, sartaroshni yelkasiga tabilgan yuklangan. Kelganda o'sha sartaroshlar ham xizmat ko'rsatgan. Ko'pincha paytlarda sartaroshlar kelib xizmat qilishgan. Ma'lum bir joyi bo'lmagan ularni. O'lkan. Yana bir tomoni yoz paytlarida meshkoplar bo'lgan, suv tashuvchilar. Ya'ni o'shalarga shunday vazifa berilganki, ular shunday bo'lganki, ular xalqqa doimiy toza suv berish kerak. Keyin darvozani uyog'i, devorlarni uyog'i nima Toshkent viloyati hisoblanganmi, nima bo'ldi? Toshkent tashqarisi. Toshkent tashqarisi. Bu yerda ham odam yashagan. O'tda yashagan, Toshkentning shaharda yashaganlarni dala bog'i bo'lgan o'tda. Dala bog'i. Ko'ksha, Katta Qani deyiladi. Chilonzor, atrofida bog'roq, ekinzorlar shahar tashqarisida bo'lgan. Yozda dalada ishlab, sigir boqib, qo'y boqib, qishligini g'amlab kelib, ortganini bozordan sotishardi va qishda kelib, dam olib, bahor bilan Navro'zdan keyin chiqib ketgan, shahar tashqarisiga. Shaharda ishga qolgan emas. Tashqarida ishlashgan, bitta yashashgan. Bu yerda unaqa bog'roq bo'lmagan. Bitta yo'q, deyarli yo'q, kichkina kishilik hovli bo'lgan. Katta hovlicha kam bo'lgan. 6 metrlik, 10 metrlik kichkina hovlilar. Shahar tashqarisida har bittasini bir gektar, ikki gektar, besh gektargacha joyi bo'lgan. Bog'roqlar bo'lgan. Choponatada ham nihoyatda ko'p bo'lgan. Yunusobodda qancha bo'lgan, bepoyon joy bo'lgan. Zangiota, Oltin tepalar, Yengil shashmining atroflariga ham hammasi, Damariq degan joylar, hammasi qo'yliqlar, hamma shahar tashqarisidagi bog'roq, ekinzorlar bo'lgan. Asosiy xalqimiz hunarmandchilik va bog'dorchilik, dehqonchilik bilan shug'ullanishgan. Zavod fabrika bo'lgan emas. Hunarmandlik bilan uyida ham shug'ullanadi. Uyida ham shug'ullangan, yozda chiqib ketib, bahovo, toza havoda dam olib, mevalardan yeb, yozda bilan o'sha yerda yeb, yashab, qishda ko'p kelishgan. Boy sanoqli bo'lgan. Har bir mahal ikkita uchta boy bo'lgan bo'ldi. Bo'lgan 90-95% o'rtaxon bo'lgan. U yerda katta-katta imoratlar ham bo'lgan emas. 100 ga yaqin madrasa bo'lgan. Hozir qolgani Baroha madrasa, Qo'qonda madrasa, Abdulqosim madrasa qolgan. Masjidlarda boshlang'ich saboq berilgan. Har bir mahallada 2-dan 3-dan masjid bo'lgan. 5-6 mahallaga bitta madrasa bo'lgan. Masjid oladigan bilimli maktab bilimi bo'lsa, madrasada institut bilimi berilgan. Shahar bo'lgandan keyin uni albatta darvozasi bo'ladi. Biz o'qiganda mana shu talabalar shaharchasidan shahar markaziga kelardik, Chig'atoy darvozasidan o'tardik, Ko'kchada darvoza, Kamalon darvozasini, hatto Kamalonni shahari qadimgi devorlari shu mahallada qolgan. Bitta xonadonni devorini asosida shahar qadimgi darvozalar bo'lgan. Hozir ham bor. Ana shu yerda ko'chada bitta qal'ani devorida ustida keyin odam xonadonni devori qurilgan. Kamalonda. Devoriga yaqin to'g'ri kelganda umuman Toshkent darvozalari boshqa shahar darvozalari kabi muhim joy bo'lgan. Chunki odam kirib chiqadi. Chunki hali shahar bedarvoza emas degani, darvoza degani ma'lum hududni bildiradi. Darvoza deganda hozir ikkita ma'no bor-da, uy yoki xonadon darvozasi, lekin bu shahar darvozalari katta kompleks bo'ladi. U yerda o'sha kelayotganlari qabul qilib oladi. Agar zodagonlar bo'lsa, hokimga olib borishadi. Savdogarlar bo'lsa, ulardan ma'lum boj oladi. Umuman darvoza bu ma'lum kompleks. Ertalab ochiladi, kechqurun yopiladi, xavfsizligi ta'minlanadi. Qo'qondagi
darvozani bilish mumkin. Keyin Buxoroni Arkani darvozasi o'sha ham Ark kichkina shaharcha bo'lgan darvozalar va Xorazmda Xivada Ichan qalaning darvozalari qolgan. Demak, darvoza juda katta hamda ikki tomonda o'sha kirish va ularga xizmat qiladigan joylar bo'lgan. Toshkentdagi mana shu Xivadagi, Buxorodagi boshqa darvozalarga o'xshagan bo'lgan, lekin Toshkent 19-asrda keskin rivojlanib ketgani uchun bu darvozalar qolmadi. Amir Temur davrida darvozalar mas'ulligi shu yaqin o'rtada yashaydigan mahalla ahli zimmasiga yuklatilgan. Ba'zi darvozalar shunga ko'ra mahalla nomi bilan yuritilgan. Ba'zilari esa kirib kelish tomoniga qarab atalgan. Oxirgi bizinchi 66 yilda buzildi. Olim Mayisdan Xo'jaomida ko'rinishda devori ko'rganman. Taxminan 3,5 metr eni edi, balandligi 1-6 metr atrofida edi, paxsa devorni ko'rganman. 15 metrcha edi. Bunu biz varız. Onlara stadyum koyuşken. Bazıları oynayan stadyum koyuşken. Sağlam kalış gereğindir. Hiç kim kalsa mıydı? Eskilik gereğmez. Yaşasın yengeli. Eski eski kulübede hiç zaman gereğmez. Kademki oyları biz de şey oynayıp yenge hazır ki sabremenli bilgilerdi ki. Zamanında bir oyla kılınladı. Kegen turistliği o zamanında bir oyun kızıgı yok. O için bizim eski paksadan kılınan oyla, saman soğan oyla, takıdan kılınan oyla, Hamşi tamle bile lazım nasıl? Kaç kere gidi katında tuş kere gidi. Ben mutlaka çarşıda bazar kengetirildi, bazar kuruldu 70. yıllarda. Kalbi kamisaki çıkıyordu, şu hamam bilirlerdi. Şu 75. yıl işteken, o şu hamam kasa bulardı. Bu ortada katta gümbaz khanı, kitlerde kişi kişi 8'de 10'da hücre bulardı. İçkilerde ciddi üst khanı bulardı. Aldım soğuk khanı gek, 8'deki üst khanı gek, 8'deki hamamdan çıkılardı. Her hafta adlı günü bozulamak tutulardı. Har bir oddiy bolalar xomonga borib, tellab teri chiqib, tuzlab chiqib ketardi. Tellaganda hozirgi bu vanna savunlarida qismi yaxshi-ku, lekin xomondagi butun suyak-suyakgacha boradigan chiqadigan tuzlab chiqib ketmaydi. Ishlab turgan narsani yopib qorilgan. Shunaqa turish kerak edi, loqal. Yo'q. Ishlamasa ham shunday antikvar qolish kerak edi-ku. Biz bo'ldi. Eski buni o'rniga kichkina ikkita magazin tushdimi yo'qmi? Pavilyon tushdi bo'ldi. Turulmaydi mı noyg'im narsamiz. Bu nechi asrlik bo'lgan obida. Kak obida sifatida ham qolish kerak edi. Buxoroda bor, ishingiz hozir ham. O'sha parlik xomon ishingiz. Uzoqni ko'ra bilmaslik, faqat yengi bo'lsinga o'rganib qolingan. Tarixiy obidalar, masjid, madrasa, maqbaralar hammasi qanchasi yo'q bo'lib ketdi. Bitta ishon qalada bor. Ko'rib mashq qilasiz. O'sha asrda yashaganda ishon qalan ichida yursangiz, o'sha asrda yurgandek bo'lasiz. Halbuki Toshkentda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Bo'lgan. Hamma joyda. Xivada, naqa Qo'qonda, devorlar qalinligi ham shu bir qarichdan kam bo'lgan emas qalinligi. Uncha-muncha narsani uni sindirib, buzib kirish mumkin bo'lgan. Shu qisqacha tariximiz shu. Bu darvozalarga e'tiborsizlik ikki tomonlama bo'ldi. Birinchi, bu yerga bosib kelganlar bizni madaniyatga ancha nuqson yetkizdi jumladan. Faqat hozirgi paytda o'sha Toshkent darvozasining kalitlarini yangi Toshkent City'da namuna qilib qo'yishibdi, o'shlardan nusxa olib. Bu juda ham yaxshi chunki shaharda u yerda darvozalar nomi ham bor, kalitlar nomi ham bor. Va Toshkentni bosib olganda aytishadi, oqsoqollar chiqib bosqinchilarga o'sha berishga kalitlarni ramziy sifatida berilgan. Darvozalar olingani va darvozalar bo'lgan paytda bilan taqqoslaganda qanday bir holatlarni aytib o'tish mumkin? Birinchi darvozalari qurilishi shaharni rivojlangandan darak beradi. Ikkinchi, mana shu Toshkent qadimgi davrda shu buyuk ipak yo'lida bo'lganda, keyin mana shu Qo'qon xonligi rivojlanganda Toshkent rivojlangan. Chunki Qo'qon xonligi Toshkent orqali Rossiya bilan aloqa qilishga harakat qilgan. Qo'qon xonligida Toshkentda ahamiyati juda ham katta bo'lgan. Bu tomondan Samarqand, bu tomondan Qozog'iston, Yassa, Turkiston tomonlar va Qo'qon xonligini juda katta muhim strategik nimasi. Shuning uchun Abdulla Qodiriyni romani ham Otabek Toshkentda bo'ladi, lekin Marg'ilonga bor. Kumushga uylanadi, lekin o'sha Qo'qon xonligining muhim joyi bo'lgani uchun bu Qo'qon xonligi bilan aloqa siyosiy
munosabatlari shu romanda tilga olingan. Toshkent tarixida bu 12 darvozadan tashqari qadimiy Toshkent ordasining 2 darvozasi va Shahristonning Abul Abbos qasr gumbaz deb nomlangan yana 3ta darvozasi bo'lgan. Bu haqda tarixchilar Narshahi va Mahdusiyning asarlarida qayd etib o'tilgan. Endi Toshkent jo'g'rofiya tomonidan zo'r bo'lganligini hech shak shubhasiz, chunki tog'yon bag'rida keyin Büyük İpek yolida. Toshkent bir cheti Qozog'iston, Turkiston hududi bilan bo'lgan. Siyosiy maqsadda poytaxt Toshkentga ko'chirildi dedi. Endi tarixda poytaxtlar ko'chirilgan joylar bor. Endi bizda ham bir paytlar Buxoro poytaxt bo'lgan, Samarqand poytaxt bo'lgan, Xiva poytaxt bo'lgan. Qo'qon poytaxt shaharlar bo'lgan va bu poytaxt shaharlari madaniyat, san'at, ma'naviyat rivojlanishida ahamiyati juda katta. Chunki qayer poytaxt bo'lganki, o'sha yerda ziyolilar, siyosiy hukmronlik, boshqalar hammasi o'sha yerga yig'ilgan, to'plangan. Shu jihatdan olganda Samarqand Sayqali ro'yi zaminasi bu Timuriylar davrida, Buxoro avval ham qadimda ham keyin Shayboniylar davrida Qo'qonda xonlik davrida, Xivada qadimgi Xiva madaniyati ham bo'lgan. Keyin Xiva xonligi 16 asrdan paydo bo'lgandan keyin u yerda madaniyat, ma'naviyat, yozuvchilar, shoirlar, tarixchilar yashab ijod etgan va mana shu shaharlarimiz hozirgi tashkil qilinayotgan muhtaram prezidentimiz tashabbusi bilan Islom sivilizatsiya markazida Mana shu yerda bo'lgan eng yaxshi yutuqlar namoyish qilinishi kerak deb o'ylayman. Katta bir merosimiz bu darvozalar tarixi ham. Toshkentga o'xshagan qalalarning darvozalari katta ahamiyatga ega. Mana shu tomonlarni nazardan qochirmasimiz kerak. Endi men o'ylaymanki, payti keldi, juda katta manbalar qo'lga kiritdik hozir. Juda katta manbalarga egamiz. Shu bitta taklif borki, albatta mana shu Toshkentning 12 darvozasi haqida katta album qilish kerak, album kitob. Mana shunday bir kattaroq album kitob qilish kerak. Chunki ertangi avlodimizga biz meros qoldirishimiz kerak. Ertangi avlodga bo'shlik qolmasi kerak hozir. Agar shuni qilmasak, bo'sh bo'lib qoladi. Tadqiqotchilar juda ham ko'p ishlatilgan. Hatto shunday qilganki, mahallalarning har birtasini sanab chiqib yozib qoldirgan. Chuqurroq o'rganishimiz kerak. Va albatta bu ilmiy tadqiqotlar bir joyga yig'ib Bitta katta bir albom kitob qilib berishimiz kerak. Har bir hududning o'z tarixi va o'tmishi bor. Shunga ko'ra uning qadimda tutgan o'rni va nufuzi haqida bilib olish mumkin. Toshkent har qanday davrda o'z salobati va maftunkorligi va mehmonnavozligi bilan e'tiborni tortib turgan. Buni har bir sohada ko'rib bilish mumkin. Darvozalar to'g'risidagi haqiqatlar esa alohida bir tarix. Faqat uning aqalli ma'lum qismlarigina saqlanib qolganida edi. Bu bugungi kun uchun yaxshi bir meros sanalgan bo'lardi. Biroq shunga qaramay tarixchi jonkerlar yaxshi tashabbuslar bilan chiqishmoqdaki, unga ko'ra tarixiy faktlar asosida darvoza va devorlarning qisqa ko'rinishlarini tiklab, turizm rivoji uchun hissa qo'shish va yoshlarga tarixni o'rganishda ko'mak berish. Bu hozircha bir orzu, bugungi orzu, ertangi maqsad. Indingi haqiqat degan naqldan kelib chiqsak, hali oldinda qilinadigan ishlar serob.